Assalomu alaykum hammaga. Sho'ra opamni tug'ilgan kunidan bo'lgan qarindoshlar. Hammangizga rahmat kelganlaringiz uchun. Opa, tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Umringiz uzoq bo'lsin, rizqingiz, nasibingiz o'tin bo'lsin. Dadam bilan teng yashashgaysiz. Bu bir parcha she'r bilan opamni tabriklajakdim, agar qarzdor deb bilaman o'zimni o'zim. Har qachon boshimda bo'ldingiz parvona, yuragimga tugib qo'ydim chin so'zim. Qarzim jannat bilan uzaman ona. Makkatullohlarda namozlar o'qib, duolar qilaman ko'z yoshim to'kib, Allohdan jannatin so'rab tiz cho'kib, qarzim jannat bilan uzaman ona. Shunday qiz bo'layin, havas qilsinlar. Dada, ona sizga rahmat aytsinlar, yomon deganlar bu yo'ldan qaytsinlar. Qarzim jannat bilan uzaman ona. Men bir qaysar o'jar qizingiz, ba'zida og'ritib qo'ygan ko'nglingiz, Alloh uzoq qilsin sizning umringiz, qarzim jannat bilan uzaman ona. Tuzi beminnating bu, onang poyi jannating. Ikkisining borligi bilgin bebaho davlating. Bir tiyin ota onangdan o'zgasi bir tiyin, bir tiyin. Oqibatsiz do'sti yor bir tiyin, sadoqatsiz jufti yor bir tiyin, narxing bersa narxi bor bir tiyin ota onangdan.